Assalomu alaykum. Bugungi darsda sizlar bilan interface va abstract klasslar farqini ko'rib chiqamiz. Oldin Java'da bizi interface ma'nosi o'zgarmasdan oldin bularning farqi aniq edi. Ya'ni farqlab olish juda ham oson edi. Endi Java yangi versiyalarida o'zini nima deydi? Bad practice'larni qo'shib tashladi, ya'ni yomon kerak emas narsalarni qo'shib tashladi. Shuni hisobiga bizada interfeysi ozgina ma'nosi o'zgardi va tushunish qiyinroq bo'lib qoldi. Lekin haliyam dasturlashda dasturchilar o'sha, ya'ni interfeysi o'zini original maqsadida foydalanishadi. Interfeysi original maqsadi o'zi nima? Ya'ni haqiqiy maqsadi biz sizlar bilan shuncha darslarimiz davomida gaplashdik. Loosely coupled. Loosely coupled degani bir-biriga bo'sh bog'langan dasturlar, bir-biriga bo'sh bog'langan klasslar. Extensible. Extensible degani kengaytirsa bo'ladigan degani. Ya'ni bemalol dasturimizni kengaytirish imkoniyati bo'lishi kerak va testable. Test qilish uchun oson bo'ladigan bo'lish dasturlar uchun biz interfeysni ishlatamiz. Ya'ni interfeysni biz yana bitta qaytaraman. Bir-biriga bo'sh bog'langan, kengaytirsa bo'ladigan va test qilish oson bo'lgan dasturlarni yasash uchun ishlatamiz. Abstract class bo'lsa, bular to'liq class emas, bular abstract classlar. Bular yarim tugallangan class deyiladi o'zi. Bular klasslar o'rtasida kodni bir-biri bilan ulashish uchun ishlatiladi, ya'ni bir-biriga yuborish uchun. Misol uchun hamma bir qancha klasslarimizda bir xil nima deydi metodlar bo'lishi kerak. Abstract class yordamida ularni biz majburiy qilib qo'ya olamiz misol uchun. Mana mana shu narsa bularni o'rtasidagi asosiy farq hisoblanadi. Hop, Java intervyularda ham bu savol beriladi sizlarga. Interface va abstract class farqi nima desanglar, xuddi shu gapni gapirib beradigan bo'lsanglar, ya'ni sizlarni javobingiz to'g'ri qabul qilinadi. Agarda misol uchun object oriented programming bilmaydigan odam olsa, misol uchun unga et berishingiz mumkin, yangi xususiyatlar qo'shildi bundan keyin deyishingiz mumkin. Hozir Java'da interfeysi ko'pincha ba'zi dasturchilar bular dasturlashda maslahat berilmaydigan ishni qilib tashlashadi. Misol uchun klassdan esinglarda bo'lsa, faqatgina bir marta extend qilsak bo'lardi. Ya'ni bitta dona klassni otasi sifatida olib, undan otasidagi narsalarni ishlatsak bo'lardi. Lekin interfeyslarda biz tasavvur qilinglar, ota xohlagancha nima deydi? Otadan narsa olsa bo'ldi. Misol uchun otasi bitta emas, ikkita bo'lib qoldi. Bu yaxshi narsa emas-da, hayotda ham yaxshi narsa emas-ku, xuddi shunaqa narsada ota ikkita bo'lish. Hop. Xuddi shunaqa, ya'ni biz interfeysdan ikkitasidan bemalol implement qilib ishlatishyapti hozir dasturchilar. Ba'zi hammasi ham emas, nima deydi? O'zi object oriented programming ma'nosini tushunmaydiganlar. Shuning uchun bizada e'tibor berishingiz kerak bo'lgan narsa bularning haqiqiy ma'nosida qolish, ya'ni interfeysni o'zini yo'lida ishlatish, abstract klassni o'zini yo'lida ishlatish. Mana shu bizani interfeys bilan abstract klassni farqi edi.